Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Videoga like bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Bugungi ozgina bo'g'oz qo'ylardan olib kelganman. Narxlarni bomba qilib beraman. Ko'p gapirib vaqtlaringizni olmaymiz. Dangallangan tas gapiramiz. Qo'ylarni ko'rsating baridan. Birinchi partiyaga soni 12 ta. Hammasi to'g'li bo'g'ozlar. Hammasi to'g'li bo'g'oz. Qo'ylarni ko'rsatib turing. Hammasi yak 10 yil, 12 yil behijolat bolasini olib beradi bu qo'ylarni. Mana bu yog'ida qo'ylar. Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi aka ukalar, YouTube ishqibozlari, chorva qo'y, mana shunday bo'g'oz ishqibozlari. Do'stlar, hozirda biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Qatag'on qishlog'idan Ahrorbek akamizni xonadonlariga keldik. Xo'p, mana bu yerda sotiladigan qo'ylar bor ekan. Shularni narxini qo'ldan kelgancha chiroyli qilib yoritib berishga harakat qilamiz. Videolarimiz yoqsa, bittada like bosib, kanalda mehmonlar obuna bo'lib qo'yishni unutmaysizlar. Bugun hafta kuniga shanba, 8-mart. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, Ukam. yaxshimisiz? Charchamasdan. Assalomu alaykum, obunachilar. Ozgina bir 25 ta shunaqa atrofida qo'y chiqaramiz bugunga. Narxlarni qo'ldan kelgancha, imkon boricha bomba qilib berishga harakat qilaman. Narxlar yaxshi bo'lsa, like bosib, kommentariyaga yozib ketasizlar o'zlaringni fikrlaringni. Xudo xohlasa. Bugun bayram munosabati bilan ham narxni bayramona narx bo'ladi bugun. Bayramingiz ekan baridan bugun. Xo'p, bugunga nechta keldi endi? Bugunga jami soni bir 25 ga yaqin. Birinchi 25 ga yaqin. 12 ta. 12 dona, hammasi bo'g'oz, a? Hammasi bo'g'oz. Xo'p, bular endi qachon yetib keldi? Bular kecha bitta yetib keldi bayramda. Kecha bitta yetib keldi. Chiroyli qilib ishlovlarni berib qo'yilibdi. Boqishga tayyor holatda. Tayyor bor. Yo, bu haligi. Hammasi bo'g'oz. Xohlasa yemi. Hop, yemini yeb turgan, badani ham yaxshi holatda baridan bular. Dalani vaji. To'qli variant. Hammasi to'qli. Ular ichida ikkita sariq bor, mana. Ikkita yonma-yon turibdi-yu. Sariq. Bittasi oltita. Ikkalasi ham oltitadan tishi. Ikkalasini ham tishi oltitadan, a? Hammasi to'qli variant. Qolganlari-chi? To'qli bo'g'ozlar. To'g'li bo'g'ozlar, a? Shu hali tishi yormagan yosh bo'g'ozlar. Qo'zidan. Hali qo'zi, endi qo'zidan chiqqan, lekin yeb ichari zo'r, akalar. Ular kashtanlarida. Uylaringga borgandan keyin xotirjam bir haftaga garantiya beraveramiz, a? Ikki dona sarig'idan, qolgan hammasi qora kashtanidan. Uchta sariq, bitta yana to'qli. Ha, uchta sarig'i. Xo'p, bo'ylarini nechiga beramiz endi bularni? Bular 75 80 80 pluslari ham bor. 75 80 shunaqa o'rtasi. 75 80 atrofida ketaveradi. 75 plus. 12tasini bir yerga. Xo'p, ikkita Qo'ylar sariq zo'r. bir narx aytamiz, qolganlar bir narx aytamiz. Ikkita sariq bo'ladigan bo'lsa, 3 million 500 ming so'mdan доставка sini qilib beraman mana shu ikkalasini. Mana bu ikkalasini. Ha, Xo'p, ikkala sariq 3,5 milliondan bo'ladigan bo'lsa, qolgan 10 tasi 3 million so'mdan, gap so'z yo'q, hammasi bir joyga ketaveradi. 3 million so'mdan. Доставка sini qilib beraman. Hammasini bir joyga. Kami bormi? Telefon qilsa, xayriga o'tib beraman. Qancha o'tib berasiz? Telefonda gaplashamiz. Bo'laveradimi? Telefon qilishsin, dangal o'tib beraman. Mayda chuyda emas. 50 ming emas, 100 ming o'tib beraman. 29 dan ketaveradi. Barakasini. Telefon qilsa, yana xayriga o'tib beraman. Telefon qilsa, yana xayriga o'tib beradigan joytalari 2 bor. million 900 ming so'mdan общий summadan bir narsasi bor yana. Xayrilari bor. Albatta. Доставка si qaygacha buni endi? Доставка sini Ha. Samarqandgacha ketaveradi доставка si. Доставка si Samarqandgacha ketaveradi. Mana ikkala sarig'i 3,5 milliondan, qolganlar 2 million 900 ming so'mdan, hammasi bir joyga bo'ladigan bo'lsa, общий summadan ozmoz o'tib beraman. Bitta ikkita tanlab olishadigan bo'lsa, yaxshilarni. Hop. 100 ming so'm plyus bo'ladi qahrida. Tanlab olishga 100 ming so'm plyus minusi bor, a? Olishsa, 5 ta olsin, 2 million 900 emas, dangal o'tib beraman. 5 ta olishsa ham. Gap gap. Chiroyli qilib o'tib beradigan joytalari bor. Xo'p, bu birinchi partiyalarimiz. Albatta. Bundan keyingi ikkinchi partiyalar ko'rsataveramiz. Albatta. Ikkinchi partiyalarimizga pul arzonroq variantidan so'raganlar uchun bular ham bo'g'ozmi? Hammasi bo'ladi. Hammasi bo'g'oz. Yeb icharlari zo'r bular. Uborevich garantiya. Yoshlari-chi? Yoshlari qo'zi, hammasi yosh. Qo'zi ekitish. Qo'zi ekitish to'rt tish ekan baribir. Qo'zi ekitish 4 tish, a? Albatta. Badani yaxshi. Badani zo'r. Soni 8 ta. Soni 8 dona baribir. Bir yerga puli, Hammasi bir joyga bo'ladigan bo'lsa, baribir bular. Narxi. Hop, 2 million 900 800 yo'q narx. 2 million 700 ming so'm, hammasi bir joyga ketaveradi baribir. 2 million 700 ming so'mdan 8 tasini bir yerga olamiz deganlarga ketaveradi. Ha, ikki ikkita tanlab olsa, plyusi bo'ladi. U to'xtaladigan narx, Bahriddin. 2 700 ming so'mdan. Hammasi bir joyga. Telefon qilishadi, yo'l qo'yib berasizmi? Telefon qilsami? Xayriga hammasini olishadigan bo'lsa, xayriga bir narsa o'tib beraman. Xayriga o'tib beradigan Общий joysi bor. summadan bir narsa o'tib beraman. Общий summadan. Lekin ko'p o'tib berolmayman. Videoda ham aytib qo'yayin, ko'p o'tib berolmayman bu partiya. Hozir yengil yo'lida qo'yyapman. 2 700 ming so'mdan hozir bo'g'oz qo'ydi. YouTube'ga post berib to'g'ri bo'lmayapti hozir. YouTube'ga. 2 700 dan вообще muammo bo'lib qoldi. 2 700 dan telefon qilsa, hammasi bir joyga. Bir sotdim. 8 ta soni. 8 tasi bir yerga 2 700 ming so'mdan akalar ketaveradi. Mana. Bittada layk bosib, telefon qilib aloqaga chiqib Bo'lsa, olasizlar. Zo'ran tanlab olishadigan bo'lsa, normal прессовать qilishadi. Qo'shiladi narx. Tanlab olishga kelishilgan holda, ha? Albatta. Xo'p, bu so'nggi partiyalarimiz. O, bundan keyingi 3 dona sog'liq sog'lig'im bor, Bahriddin. Bo'lmasa, 3 dona. o'sha 3 tani ko'rsataveramiz, ha? Qochmagan, ha. So'nggi partiyalarimizga soni 3 dona. Soni 3 dona. Bular Bobidan, Bahriddin. To'g'li qo'zilar, ha? Albatta. Va janivar. Mana. Uni sayra barra mana juni olinmagan turibdi-yu mana. Bir dona barra qo'zisi bor ekan, ha? Ha. Aka, uchovini bir yerga. Uchalasi bir yergami? Ha. Xo'p. 2 200 ming so'mdan ketaveradi uchalasi bir joyga. 2 200 ming so'mdan. 2 200 Ikkidan ming bo'lmaydimi? Bo'lmaydi. Dangal bo'lmaydi. 6 millionga mana uchtasi. Yo'q. Mana barrasi narxi balandroq o'zi. Asli 2,5 millionlik qo'y. To'g'risi gapda, barra qo'zi. Narxi baland yuradi mo to'g'rilarga qaraganda. Quyg'uyi suyuqi hisob qilib turib, 2 200 ming so'mdan gap so'z yo'q, telefon qilsin, o'tib beraman Bahriddin bularga. 2 200 ming so'mdan o'tib beradigan yeri bor, ozmoz. Ketaveradi. Gap yo'q. O'tib beradigan joytalari bor. Albatta. Uchta o'zi bitta obunachimiz bor. Ha. Доставка qilib berasiz? Barrani o'zini so'rashadigan bo'lsa, bu badani ham semizda, o'zi bo'ladigan bo'lsa, narxi balandroq. Bitta o'zi. Bitta o'zi. Mana ikkalasi turibdi nariga juni olinganlar. Ular bo'ladigan bo'lsa, narxi arzonroq. Telefon qilsa kelishamiz u yog'ini, baribir. Kelishilgan holda ketaveradi. Albatta.